Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Dirshodbek, ya'ni Avtolog adminiman do'stlar. Haftaning yangi chorshanba kuni, ya'ni 27 yanvar qon boshini bozorida Xudo xolasa mana Matiz qatordamiz. Videolarimizni yoqib turgan bo'lsa, albatta bir like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lishni so'raymiz do'stlar. Videolarimizni ko'rganingizda like bosib, gumbillatib tashlaysiz. Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Kamina Dirshodbek. Do'stlar, haftaning chorshanba kuni, ya'ni 27 yanvar, ya'ni Qo'qon mashini bozoridamiz. Do'stlar, sizlarga shunaqangi arzon Matizlar ko'rsatishga harakat qilaman. Videolarimizni yoqib turgan bo'lsa, albatta bir like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna qo'ysalaring, keyingi videolarimizni o'tkazmasdan birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Do'stlar, xudo xolasa bugun bomba degan video bo'ladi. Sizlarga arzon variantlarini chiqarishga harakat qilaman. Do'stlar, mana birinchi Matizimiz 2009-yil, mashinamiz holati yaxshi. Balon holatda, ayni 4 balonimiz yangi, ya'ni 4 yangi balon qo'yishibdi. Mana mashinamiz oqa gazi bor aka. Gaz yo'q, mashina benzinda. Yaxshi, orqasini ochib bo'lmaydiganda Spark yaqin o'tiribdi ekan. Do'stlar, salon holatlari yaxshi, poligimiz bor. Oynaga tashlaymiz rushnok. Mana do'stlar, mashinamiz oldi ko'rishni, oldi elektronik oyna ko'tarishlarimiz. Mashinamiz bir 62 ming yurganmi bu? Mana mashinamiz holati yaxshi. 62 ming yurgan, 2009 yurmagan ekan. Nima bo'lsa, aka bu? Mashina bir qo'l mingan ekanda. Mana do'stlar, mashinamiz motor holati, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda, ya'ni bir hafta o'tdi akkumulyatorimiz qo'yishgan ekan, mana motor qismi. Aka, mashinada rasxod yo'q, xudo xolasa. Aka, bir petnok pasporti. Eski tex pasportda bor. 1 metr texnik motor qilingan xolos. 2011-yildagi. O'z minganmisiz buni? Kecha yangi tex pasport oldik aka. Ha, yaxshi. Buni o'z minganmisiz bir qo'l buni? Bu ikkinchi, men o'zim ikkinchi qo'l siz-a? O'zimiz qarindoshim degan. Ha, buni petno kraskadek tokkasi bormi aka? Arqa krillarda petnosi bor xolos. Qolgan radno ya? Ha. Yurganini ko'rdik, buni narxi qanchaga? 4000 baho aytyapsiz. 4000 baho aytyapsiz. Buni variant bartergan kelishamizmi? Ozmoz etmay qolsa? Kelishaveramiz. Aka, bu 3000 ni berib-a, qolganini chiqib ketmay qolsa kelishaveramiz. Mashina o'z nomingizda, raqmi shetda bitadi. Telefon nomeringizni bersangiz yozib qo'yaman aka. 99lik 490 55 28. Mana do'stlar, kim shunaqangi Matiz avtomobili kerak bo'lsa, ya'ni MX varianti Lux konditsioneri bor, bemalol telefon qilib sotib olsangizlar bo'ladi. Navbatdagi Matizimiz 2014-yil. Mana mashinamiz holatlari. 4 ta balonimiz yangi, yana 4 ta yangi balon qo'yib qo'yishdi. Yaxshi, mashinamiz holati juda ham yaxshi. Mana mashinamiz ko'rinishi. Akas, orqasini ochib yuboring. Bular ochilar ekan orqasi. Xo'p, mana do'stlar, mashinamiz gazi bor, zapaskamiz joyida. Yaxshi, as muzikasini o'chirib qo'ysak, gapiringlar. Muzika bizga mumkin emas aka. Mana do'stlar, salon holati. Mashinamiz sixollar qilingan, poligimiz bor, ko'riklarimiz joyida, onuqdasam durishmoq. Mana mashinamiz oldi ko'rish. Aka, bu MX variantimi bu? Ha, Euro. 152 ming yurgan, probegimiz, maytafonimiz joyida, mana poligimiz, ko'riklarimiz, ya'ni hamma yo'g'imiz yaxshi. Oldi. Bitta ko'rsatib ketaman. Mana do'stlar, motor holati keladigan bo'lsak, akkumulyatorlarimiz yaxshi, motor holati. Aka, motorlarda rasxod yo'q, xudo xolasa. 2014-yil, buni petno kraskadek topkasi bormi? Kapotda petno. Kapotda petno bor, qolgan radno ya. Buni yurganini ko'rdik, narxi qanchaga? 44 dan tushib berasa, xudo xolasa, bu 4 atrofda ish bitadimi? Variant batteriyaga kelishaveramizmi? Naqd pulga sotamiz-a. Telefon nomeringiz 91-lik 152 90-07. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Matiz avtomobili kerak bo'lsa, akalarimizga bog'lansanglar bo'ladi. 2009-yil, ya'ni 5 avtomobili, mashinamiz sariq rangga bo'yalgan, oldingi rangi oq bo'lgan ekan. Mana do'stlar, mashinamiz holati yaxshi. Balon holatiga keladigan bo'lsak do'stlar, 4 ta yangi balon qo'yilgan mashinaga. Orqasini ochib yuboring, brat.
Mana dostlar salon holati kelayotganimiz salon holatlari yaxshi, ya'ni kolonkalarimiz joyida. Oshnamiz bo'lagi bor. Oyna ko'tarishdamiz elektronik. Rangi yumshoq. Ko'chalarimiz ham bor joyida. Hop, qarashdagi probegini bitta ko'rib olamiz aka oldini. Mana do'stlar 552 ming yurgan ekan-a, mikrofonimiz bor. 552 ming. Hop, mana do'stlar mashinamiz akkumulyatori holati. Motor qismlari. Aka mashina adresi qo'yib yo'qda xolasa, menga odam xudo xolasa va zaqim inishadi. Buni narx qanchaga? 3.5 kami. 3.5 ming kami bor. 3 ming atrofida shu bitadimi? 3 ming atrofida bitadi. Bir variant batilgan kelib turamiz. Narx qatamiz. Mashina o'zidan nomlandi, dokumentga bitadi. Telefon nomeringizni bersangiz yozib qo'ymang. 99 lik 900 900 900 39 36. Ha, 39 16. Mana do'stlar, kimga shunaqang taksi qilaman deydigan obunachilar bo'lsa, Demir akalarimizga bog'lanib sotib olsalar bo'ladi. 185 ming yurgan. Navbatdagi martisimiz 2008-yil 180 ming yurgan. Yaxshi. Mana do'stlar, mashinamiz holatlari yaxshi. 4 tuyumcha balonimiz bor, kalpilarimiz qo'yilgan. Hop, mana do'stlar, mashinamiz orqa qismlari, gazimiz bor, zapaskamiz yo'q ekan. Bu zapaskamiz qo'yib beramizmi, olaman deydiganlarga? Qo'yib beraveramiz. Bekmi bu? Yaxshi. Mana do'stlar, mashinamiz salon holati, ya'ni poligimiz bor, ko'g'riklarimiz joyida, salon qismlari juda ham yaxshi. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Mana bu tashdan elektron, ya'ni orqasi ruchnoy. Poligimiz bor, ko'riklarimiz, gazimiz ko'rsatdi. 185 ming yurgan, mototollarimiz. Mana mashinamiz holati. Aka, mashinada rasxod qanaqa? Rasxod yo'q-a, xudo xolasa. Bitta shopir kam xolos menga. Akkumulyatorlarimiz, motor holati. Yaxshi. Aka, buni petno kraska rektokasi bormi? Mashinada pastda qolgan yeri radnoy. Yaxshi. Buni narxi qancha deyapmiz aka? 37 dan ozmos tushib beramiz. 37 dan ozmos tushib beramiz. Bu 3-4, 3.5 atrofida bitadimi? Bitadi, xudo xolasa. Bitadi, xudo xolasa. Yaxshi. Buni barter variantga ham kelishtiramizmi? Variant kechib o'tgan ham, biror oyga bo'lsa beraveramiz. 2 mingini berib, qolgan 2 oyda qilib bersinmi? 700 yetmagan ozmos. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Telefon nomeringizni bersangiz, sraz yozib qo'yaman aka. 90 588 83 00. Do'stlar, 2000 dollar prilvodan mash akamizga bemalol bog'lanib, ya'ni shu Matisni sotib olsalar bo'ladi. Navbatdagi besimiz 2009-yil. Mana mashinamiz holati. Bes minaman deydigan obunachilar bor-da, ya'ni tom qutisi shoxlarimiz bor. Balon holatlari yaxshi, ya'ni 4 ming yaxshi yumshoq balonimiz bor. Mana mashinamiz ko'rinishi. Yaxshi, buning orqasi ochiq ekan. Buning ham 80 tali gazimiz bor, zapaskamiz yo'q. Mana mashinamiz orqa ko'rinishi. Yaxshi, mashinamiz holati juda ham a'lo, mana mashinamiz ko'rinishi. Salon holati keladigan bo'lsak do'stlar, salon holati oyna ko'tarishlarimiz elektronik, ya'ni chexollarimiz yaxshi, ya'ni poligimiz bor. Mana mashinamiz ko'rinishi. Hop, mana do'stlar, mashinamiz oldi ko'rsin, oyna ko'tarishlarimiz elektronik, poligimiz, ko'riklarimiz joyida, probegimiz 215 ming yurgan, mana mototollarimiz yo'g'imiz joyida. Yaxshi, mana mashinamiz ko'rinishi. Hop, mana do'stlar, motor holati kelyapti, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda, motor qismi mashinamizni. Aka, bunda ham xudo xolasa kamchiliklar yo'q-a? Yo'q. Buni petno kraska rektokasi bor buni? Kapot ustida bor. Kapot ustida bor. Kapot ustida bor, mana qarab turibsiz. Kirilovda bor, qanaqa oldi? Chetda qolgan yeri? Buni ham oyda tepasida bor. Ha, tepasida qolgan yeri radmi. Buni probegini ko'rdik. Buni narxi qanchaga? Buni 3900 dan tushib beramiz. 3900 dan tushib berasiz. 3.5 larda atrofida puli bor odam telefon qila olsinmi? 3.5 larda tep baroqda ishimiz bitadi. Tep baroqda ish bitadi. Buni variant batterga kelishaveramizmi aka? Ha, o'sha gap. Bunga ham 2000 ga bor odam ha, sraz telefon qila olsin aka. Bo'laveradi, faqat 2 oyda kelsa kelishaveramiz. Mana do'stlar, 2000 dollar puli odam akaga bemalol murojaat qilib, ya'ni xolaga Matis minaman degan obunachilar bo'lsa, Bes minaman degan obunachilar bo'lsa ham bemalol telefon qilib sotib olsa bo'laveradi aka. Boyagi nomerni yozib qo'yamiz aka, xudo xolasa. Yaxshi. Buni yili nechaga?
2006 yil. Bu hali MX varianti ham bo'lar ekan. MX uchun MX Lux konsoli bo'ladi. Roller gidravlika. Yaxshi, mana do'stlar, balon holatlari yaxshi. To'rtta yumshoq balonimiz bor. Mana mashinamiz ko'rish. Bu benzinda. Yaxshi, aqlanibdi, ko'rsatib ketamiz. Toshkent nomerda. Mana mashinamiz ko'rish. Balonlarimiz yaxshi, to'rtta yumshoq balonimiz, karpellari bilan to'qib chiroyli qilib qo'yish ochilmadi. Muzlab qop chekiliga. Bo'ldi, benzin bo'lsa oldindan ko'rsatamiz. Bunaqasi. Bu bozorda holatda. Ah, mana do'stlar, mashinamiz salon holati, bo'lagimiz bor. Ko'riklarimiz joyida, salon holati. Mana ko'r mashinamizchi, oyna butaklarimiz, ruchnoy. Mana do'stlar, mashinamiz oldi ko'rinishi. Oyna ko'taklarimiz elektronik, ya'ni MX varianti, roller gidravlika, 170 mm yurgan magnetofonimiz, barnilarimiz bor. Mashinamiz benzinda. Mana holati. Oldi ochiq bo'lgan. Mana do'stlar, akkumulyatorlarimiz, motor holati, Lux konditsioner, mashinamiz. Konditsioneri yo'q buning. Ha, buni konditsioneri yo'q. Ularda bor konditsioner. Ha, yaxshi. Bu MX varianti shu rollari gidravlikasi yaxshi ekan-da endi buni. MX varianti. Buni kraskalari qanaqa ekan? Buni kraskasi tomdan pastda bizda bor. Tomdan pastda bizda bor. Yurganini ko'rdik. Buni narxi qanchaga? Xo'p, buni 3200dan ozmoz o'tib beradi. 3200dan ozmoz o'tib beradi. 6. Uchlar atrofida naq puli bor odam bo'lsa telefon qilsa bo'lmaymi aka? Beraveramiz aka, xudo xolisa. Buni ham variantga kelishaveramiz. Bo'ldi, kelishaveramiz. 2000 puli bor odam emas, sraz telefon qilib sotib olsa bo'laveradi. Bo'ldi aka, xudo xolisa. Aka, buni nimasini so'radik. Buni ham shu 2000 dollar puli bor odam telefon qilaveradi. Shu nomerni yozib ko'ramiz, boyagi nomerni. Yaxshi. Buni yili 2004. Yili 2004-yil. Gidravlika. Prosto gidravlika. Mashinamiz holati. To'rtta yumshoq balonimiz bor. Yaxshi. Xo'p, mana do'stlar, mashinamizning ko'rinishlari. Mana chakka diskamiz bor. Mashinamiz bor. Buni gazi bor-a? Yaxshi. Degan joylari bor ekan mashinamizda. Xo'p. Bu kecha qolgan shekilliga bu-da bular-a? Ha, shuni hisobiga. Mana do'stlar, mashinamiz salon holati. Bo'ligimiz bor, ko'vriklarimiz joyida, endi chexullarimiz yaxshi holatda. Mashinamiz ko'rinishi. Hop, mana do'stlar, mashinamiz ko'rinishi yaxshi. Oyna kutatamiz rushnuk, probegimiz 379 ming yurgan, magnetofonimiz joyida, barnilarimiz. Mana mashinamiz holati. Yaxshi. Oldi ochilmadi shekilli. Hop, mana do'stlar, motor qismiga keladigan bo'lsak, akkumulyatorlarimiz, motor holati. Bunda aka rasxod qanaqa ekan bunisida? Rasxod yo'q, xudo xolasa. Rasxod yo'q. Gaz yo'q. Motor yangi qilingan, motor qilingan ekanda, xudo xolasa, motorda rasxod yo'q. Buni narxi qanchaga? 3000 dan ozmoz o'tib beramiz. Mashinalar arzonmi, narxi tushyaptimi? Yo'q, biz arzon sotadigan odam. Yaxshi. Aka, buni ham 2.5 atrofida ish bitadimi? Yo'q, 2.5 juda tepada. Qo'shamiz, ozgina qo'shamiz, 2.5. Yaxshi. Buni variant, barter? Yo'q, variantga bir oyga bo'lsa pulini kelishib beriladi. 1.5 ming beribdi aka, qolganini 2 oyda chidatib bersa bo'laradimi? Yo'q, buni 2 oylik emas, shu 1 oyda chidatib. 1 oyda chidatib berasizlar, xudo xolisa. Yaxshi. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Matiz avtomobili kerak bo'lsa, ya'ni 5 so'raganga 5 MX varianti, MX varianti, ya'ni oddiy Matizlardan bo'l. Ya'ni akamizda 4 ta Matiz bor. Kimga shunaqangi Matizlar kerak bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib, ustingiz nima aka? Olimxonakiga murojaat qilib sotib olsanglar bo'ladi. Yili 2009 a? Ha, yili 2009. Ha, mana do'stlar, mashinamiz holati, balon holatlari yaxshi. Ha, pul zarur, xudo xolisa, bugun sotib olamiz inshaalloh. Mashina tom qismi shoqlarimiz bor, yana qo'shimcha jihozlar o'rnatilgan orqa qismimizga. Mana mashina avtobus. Hali kaska tegmagan mashinaga. Yaxshi. Arqasi ochiqmi? Aka, arqasini ochiq. Ha, muzlab qoptimi? Ha, bo'ldi, ochmay qo'ying. Mashina benzinmi, gazmi? Gaz, metan hammasi. Gazi bor, xudo xolis. Mana do'stlar, mashinamiz salon holati, chexullarimiz yaxshi holatda, poligimiz bo'lmagan, ko'vrigimiz bor. Mana do'stlar, gazimizni ko'rsatib qo'yay. Orqa qismi muzlab qolgan, ochilgani yo'q. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Bu qismimiz Nexia rol qo'yilgan. 2
232 mi yürüyen eken? Ben bayağı telefon kısmımız. Yani gazımız var. Ona kadar yumuşak. Yani kolaylık yine. Şu kollarımız taşlanıyor. Allah açık mı? Allah açık eken. Mana dostlar, maşinamız ko'rinishi, motor holati, akkumulyatorlarimiz, motor qismi, gazimiz bor. Aka, mashinada rasxod qanaqa? Rasxod yo'q, vaqtida xolasa. Bir qo'l mininga 1000 ga odam mazza qilmadi. Mikroskasi toza dedik. Buni narxi qanchaga? 3.5 deyapsiz, kami. 3.5 ming, kami bor. 3 atrofida bitadimi? Bitadi, xudo xolasa. Variant batareya kelib so'ramizmi? Oz-moz yetmay qolsa, faqat naqqa sotamiz, saroshiningga. Bo'ldi, gapi. Telefon nomeringizni bersangiz, saroz yozib qo'yaman. 97lik 235 70 73. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Matiz minaman deb obunachilar bo'lsa, ya'ni pul zarur 3000 naqd puli bo'lsa, senga sotib olamiz. Birdan do'stlar, 2009-yil Matizimiz, Matiz 5 avtomobili. Mana mashinamiz holati yaxshi. Mana mashinamiz oxirgi ko'rinishi, saket diskalarimiz bor. Mana mashinamiz ko'rinishi yaxshi. Ya'ni mashinamiz ikkita yerda, mashin orqa qanotda, ya'ni oldi kirildi, kraskasi bor ekan, qolgan yeri radmoy. Mana mashinamiz salon holati yaxshi, ya'ni poligimiz bor, ko'riklarimiz yo'q. Salon qismi. Mana do'stlar, mashinamiz oldi ko'rinishi, ya'ni oyna ko'taklarimiz elektronik. Mashinamiz holat yaxshi. Probegimiz 290 ni yurgan, magnetofonimiz joyida, hamma yog'imiz yaxshi. Aka, boshqa yerdan qo'yaylik, kachisvasi yaxshi qilmabdi boyagini. Bo'lmadi, buni aytishim shartda. Yozib olaman, to'xtab turasiz. Yozib olaman boshqa yerdan aka, mana motor holati, xudo xolasi motorlarda rasxod yo'q. Aka, telefon nomeringizni bersangiz yozib qo'yaman. 90lik 87 37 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
ki 2000 dolar pulu bu adam telefon kılıp bir yamada satı olsaydı bulardı. Mena dostlar kim üçünün kanki 5 avtomobili kerebisi yani Qo'qon maşina bazarıdı bir yamada satı olsaydı bulardı. Hop dostlar MX variantı da mena ben dedik ki obunatçılar bu size 2004 yıl mena maşinamız halatı yaxşı. Yani 4 tümşe balonumuz var yani yangi qo'yilgan balon holatlari mana mashinamiz ko'rinishi. Yaxshi yani tom qilgan shoxlarimiz var mana mashinamiz ko'rinishlari balon holatlari yani kalpilarimiz var. Arkasini ochib yuboring aka. Hoppa mana dostlar mashinamiz gazimiz xudo xolasa var. Zapaskamiz yok. Zapaska olaman dediğin gibi qo'yib beramizmi aka xudo xolasa? Zapaskamiz yo'qmi? Bormi? Zapaska yo'q. İyi, yangi qo'yilgan metan. Mana dostlar, salon holati yaxshi. Ona ko'taktamiz rushni, ya'ni poligimiz bo'lmagan, ko'riklarimiz joyida. 2004 yil MX varianti. Yaxshi, mana oshnamiz ona ko'taksiz elektronik poligimiz yo'q, ko'riklarimiz joyida. Mana rol qismlarimiz yurgan, 200 elektromi yurgan, maytafonimiz bor, barnilarimiz, mana gazimiz, ya'ni 2 kun 3 kun bo'pti gazni o'rnatishganiga. Mana mashinamiz holati yaxshi. Mana dostlar motor qismlari, aka motorlarimiz yangi qo'yilgan motor qismi, gazimiz bor. Aka motorlarda rasport yo'q vaqtda qolasa, menga odam mazza qilmayishadi. Buni petno kraska rektopkasi bormi aka? Mashinamiz toza. Buni yurganini ko'rdik, buni narx qanchaga? 3800. Shu amlat o'qish bitadimi aka? Kelib so'ramiz, variant barter naqdga sotamiz. Telefon nomeringizni bersangiz, yozib qo'yamiz. 141 37 33. Do'stlar, kim shunaqa MX Matiz minaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol telefon qilib sotib olsanglar bo'ladi. Do'stlar, mana yil 2012-yilda chiqqan, ya'ni 2016-yildan minishni boshlangan. Mana shunaqa Matiz olaman deydigan obunachilar bo'lsa, ya'ni 4 tuyumcha balonimiz bor, kalpilarimiz bilan. Mashinamiz holati yurgani qancha dediz? 67 mi yurgan? Yaxshi. Mashinamizni pakovka qismlari, ana ko'rinishi. Yaxshi. Arqasini ochib yuborasiz aka. Qulta ochiladi arqalar. Zo'rku, zapaskamiz bor, gazlarimiz joyida. Gazni qo'yilganiga 6000. 6000? 6000.
Yaxshi. Salon holatda keladigan bo'lsak do'stlar, uni ko'tarsamiz rushnok. Yana qanday chiroyli chexollar qilingan, ya'ni ko'zunni qilib mashinamiz ko'rinishi yaxshi. Bo'lagimiz bor, ko'vriklarimiz joyida, mashinamiz holati. Lekin Matiz yoqdi menga lekin. Mana do'stlar, mashina bo'yicha ko'taksasi elektronik, bo'lagimiz bor, ko'vriklarimiz joyida, ya'ni qimmat bo'lilardan bo'lgan. Do'stlar 67 ming probeg yurgan, halol pok, mana mikrofonlarimiz zavodskoy. Mana mashinamiz ko'rinishi, chexollari juda ham chiroyli. Yaxshi. Aka, buni kraskalari qanaqa? Xudo xolasi, kraskasi toza, motorlarda rasxod yo'q, xudo xolasi. Akkumulyatorlarimiz yaxshi, motor qismi o'tin zo'r. Mazza qiminadi. Yurmagan mashinaga 67 ming yurgan ekan, xudo xolasi. Aka, buni qancha? Naq 4600 dan ozgina ekan. 4600 dan ozgina ekan. Bor 42, 43 lar ketadimi aka? Tepasiga ko'chiramiz, xudo xolasi. Boshqa o'zidan nomlandi, taklifda bitadi, xudo xolasi. Telefon nomeringizni bersangiz, o'tiramiz. 91-144-0021. Do'stlar, kimga shuni qang, ya'ni 2012-yil chiqqan 16 yurgan Matiz avtomobili kerak bo'lsa, yana Qo'qon mashina bozoridan bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Ha? Yili nechchi buni? 2014. Yili 2014-chi. Yaxshi, mana mashinamiz holati, yili 2014-chi. Ya'ni balonlarimiz yangi, 4 kalpaklarimiz, 4 tuyumchoq balonimiz bor. Mana mashinamiz ko'rinishi. Yaxshi. Xo'p, mana do'stlar, mashinamiz salon qismiga keladigan bo'lsak, chexollarimiz yaxshi holatda, poligimiz bor, ko'riklarimiz joyida. Uni ko'tarsamiz rushnok. Yaxshi, mana mashinamiz oldingi ko'rinishi. Oyna ko'tarsamiz elektronik poligimiz bor, ko'riklarimiz joyida. Probegimiz 81 ming yurgan, ya'ni maytafon qismlarimiz. Mana mashinamiz holati yaxshi. 81 ming yurgan. 100 mingga yurmayaptimi? Xo'p, mana do'stlar, mashinamiz akkumulyatorlar holati, motor qismi. Yaxshi. Mashina benzin degan aka? Benzin. Buni petno kraska rektopkasi bormi? Yo'q. Mashinamiz top-toza. Bu mashinamiz probegi 81 ming yurgan aka. 82 ga borib qoldi. 82 ga borib qoldi. Buni narx qancha? Narxi 4600. 4600 deyapsiz-a? Buni variant battergan kelishtiramizmi? Yo'q, variant battergan sotamiz. Narxiga sotamiz-a? Yaxshi, mashina o'zingiz nomingizda, 67 bitadi, xudo xolasa. Telefon nomeringizni bersangiz, yozib qo'yaman aka. 90lik 293 2444. Mana do'stlar, kimga shunaqangi Matiz, ya'ni 81 ming yurgan Matiz bilan nomingizga obunachilar bo'lsa, Demir akalarimizga murojaat qilib sotib olsangiz bo'ladi.